Bismillahirrahmanirrahim. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Jigarlar, jigarlar, yaxshilab joylashib olinglar akajonlarim. Opalar ham ko'radi bu videoda. Do'stlarim, sizlarga ajoyib bo'lgan Nerjavika xizmatlarini hozir polni obzor qilaman. Orada mana bunaqangi shohona uyni ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman deganlar. Hozir birgalikda uyga kiramiz. Bitta-bitta klasslar bosib qo'yinglar do'stlar, ijtimoiy tarmoqqa podelitsan bosib qo'yinglar. Ishlarni ko'rsataman sizlarga. Kelavering akam. Hop. Aytib o'tganimdek do'stlar, hamma ko'rib turgan, musofirda yurgan do'stlar, O'zbekistonda yurganlarga darvozani yopib qo'y. Barcha-barchamizga do'stlar nasib qilsin mana shunaqangi chiroyli uylarni solish, hamda do'stlar mana bunaqangi barriyerlarni qilish, mana bu shohona uyni o'zigacha yana bitta chiroy qo'shib turgan do'stlar, barriyerlar haqida bugun sizlar bilan gaplashamiz. Har doimgidek usta akamiz bilan birgalikda jigarlar. Xo'p, hozir Andijondamiz. Andijonlik ustakalarimizni o'zlarini qo'l mehnat orqali qilgan ishini sizlarga ko'rsataman. Obrazets, ya'ni o'sha o'rtoqlar namunasini. Ana, ko'rib turganlaringizdek do'stlar, ushbu nerjavika barriyer, ko'pchilik o'rtoqlar o'sha dehqoncha qilib aytganda barriyer, ushbu yaltiroq materialdan qilingan bo'lib, do'stlar, bu zanglamaydi, chirimaydi do'stlar, bemalol o'sha 10 yilga garantiyalari bor. Bu haqda hali to'liq videoni orasida ham aytib o'tamiz, deganlar. Hozir endi sizlarga ko'p gapirib o'tirmayman do'stlar. Xitoydan yetkaziladi ushbu tovar, ushbu material. Buni ustalarimiz Toshkentda o'zidan olib turib, primoy dillerlardan do'stlar. Pechatlari ham bor, mana bitta ko'rsatib qo'ying-da aka pechatlarini. Mana bu yerda shu Xitoycha yozuvlari bilan bor ekan. O'tgan videoda ko'rsatmadim. Endi bu do'stlar o'sha o'zini zavodda original pechati bor. Uni ham ko'rsatib qo'yaman aka. Hozir demoqchi bo'lganim do'stlar, sizlarga bir chekkadan narxlari qanaqa do'stlar, metri qanaqa do'stlar, qanaqa fason, qanaqa uyga qanaqasi tushadi deganlarga ham hammasini ko'rsataman do'stlar. Xohlasizlar buni zolotisti sveti ham bor. I dalshi o'sha videoni davomida ko'rsataman. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda ham i dalshi polni aylantirib mushni chiqqan do'stlar. I do'stlar, yana bitta narsa, ko'p videolarda, masalan, o'tgan safargi videolarda aytyapti, bu ustani qimmatroq ekan, tuday ekan, arzonroq ekan deganlarga do'stlar, bitta narsa bordi. Ish bilan ish farqi bor. Shuni ham bitta narsaga e'tibor qaratib qo'yinglar do'stlar. Hozir sizlarga bir chekkadan ko'rsataman. Batafsil ma'lumotni ustamiz o'zidan olamiz. Xo'p. Mikrofon ishlayaptikan aka? Ishlayaptikan. Yo'q, o'zimiz usta, ko'pchilik taniydi uje, bozorda ham ko'rishib, ko'pchilik so'rayapti. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zingiz qanday aka? Xudo xolasa biz mashinada ishimizni bitkizdik, chiroyli qilib. Akamiz uyida. Nihoyatda chiroyli go'zal chiqdi. Agar mana ko'rayotgan bo'lsanglar, polni bu tomonda o'zi uyda dizayni ham mos ekan. Orqa tomon bu tomonlarni ham ko'ringlar akajonlar. Mashinani qilib, chotki qilib bemalol. Xo'p, aka ana endi asosiy strelka barriyerlarga qaratiladi. Nima gap aka? Endi bas fasonimiz ko'pchilik so'rayotgandi. Balasini fasonimizni tillarang fasondagini boshqacha rangi ham bormi deganlarga mana mana shu tillarang svetimizni boshqacha o'zi nerjava ekani, o'zini rangidan zanglamaydigan holati. Ana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, umuman bleskda ham qaranglar, blesk ham borda bu narsada. Ko'rishlar mumkin holatlarini. Mana, mana shu balasini rangi aka. Ha, mana shu balasini fasonimiz. Buni tillarangdagisi ham bor, bu tumbalarni ham sharlari, chashkalarini tillarangdagisi ham bor bularda ham. Xohlagan o'sha insonlarga tillarangdagisini xohlaganiga shu oddiy nerjava ekan o'zini rangidagisini chiroyli qilib bitkazib beramiz xudo xolasa. Akalar ko'rayotgan bo'lsanglar mana bemalol aytib o'tgandek o'zini rangida qilib beramiz. I do'stlar, o'zini o'sha tillarangisizlar, tillarang yana bitta sveti bordi buni qanaqa edi? Buni shishali fasonlari bor. Shishali? Ha, mana shu balasini guldi, shishali fasonlari bor. Endi ularni ham fasoniga qaratib narxlari o'zgaraveradi. Buni xaridor bo'lgan insonlarga bemalol o'zimiz tushuntirib, narxlarini chiroyli qilib, yo'lda qilib bera olamiz. Bo'laveradi. Aka, hozir mana shu yerda obshi nechi metr? Obshi 22 metr joy. 22 metr joy. Do'stlar, 22 metr joyni qancha muddatda bitirdingiz siz? 3 kunda. 3 kunda 22 metr joyni bitirdingiz. Akalar, har doimdek aytib o'taman, sizlarda bitta emas, ko'plab plus tomoni bor. Birinchidan do'stlar, qisqa muddat ichida bitiriladi. Ikkinchidan, haligi usta bilan bozor yurib, tovarni ol, mashinaga yukla, unaqa narsa bo'lmaydi aka sizlar. Ha, xudo xolasa sifatli, chiroyli, tez holatda bitkizib chiqib ketamiz. Endi bizga asosan mana shu betonlari mustahkam bo'lsa, qilgan ishimizni mustahkamligi shunga qarab chiqadi. Chunki bizning svarkamiz nihoyatda pishiq,
mustahkam svarkalar bu bitkizilerin işimizi. Fakat mesela stokyanı tagidagi bitonları güçlü bo'ladigan bo'lsa, tagga biz armatura qo'yamiz. Mesela armatura bilan qatirib varit qilamiz. Ha do'stlar, ko'rib turganlardek bemalol o'sha tag qismlariga ham katta e'tibor berilgan. Ko'ra olasizmi, mana monolar ham bemalol chiqib tushadi. Mana ko'pchilik so'raydi, kafeldan oldin yoki keyin qilsa bo'ladimi deb. O'zi aslida kafeldan oldin qilingan yaxshi. Lekin kafeldan keyin ham shu holatda teshib, chiroyli qilib bitkizoramiz. Hozir mo kafeldan keyin ekanda, shuni bilyaptim. Ha, kafeldan keyin bo'lgani. Eng oxirida akamiz qildirgan ekan do'stlar, mana pastdagi stumlarga bir qota e'tibor bersa, bu stumni o'zingiz o'radingizmi? Ichida asosiy nima bor? Asosiy nasi? Terilgan turbalari bor, profillari bor bu yerda. Yo'q, demoqchi bo'lgan hozir nerjavikani o'zi ko'tarib turibdi mana uni. Yo'q, aylantirib o'raganmisiz? Yo'q, yo'q, o'zi ko'tarib turibdi buni. O'zi ko'tarib turibdi. O'zi asli osma bo'lgan ekan bu lesensamiz. Keyin biz montaj qilib buni qo'ydik. Chiroyli bo'pti, lekin mashina narsa ham ochiqdi akalar, o'zingizlar e'tibor bergan bo'lsangizlar. Demoqchi bo'lganimiz akalar, sizlarda masalan g'oya yo'q bo'lsa, dizaynni ham akalarimiz o'zlari taklif qiladi, bemalol. Svetlar ham mana o'chmay qo'ydi aka. Yo'q, xudo xolasa svetlar yaxshi bo'lib qoldi. Endi sezon boshlandi, qurilish sezoni. Buni bu yog'iga svet o'chmadi. O'chgan taqdirda ham bizda o'zimizda divizionlarimiz bor. Bemalol chiroyli qilib, tez sifatli qilib bitkizib tushib olamiz. Hozir aka yana bitta savol, Namangan, Farg'ona, Andijon boraverasizmi? Abiyom katta bo'lsa. Xudo xolasa xizmatimiz shu vodiy bo'ylab, vodiy bo'ylab chiroyli qilib bitkizib qayta olamiz. İşlerimizi. Akar vodiy bo'yla bemalol murojaat qila olasizlar. Liboy joyga ukam boraveramiz demoqda. Ana ko'rib turganlardek, balandligi qancha hozir shuni? Shu turishi. Hozir shu turishi 90 standarti bo'yicha. 90. Eng tepasi mana shu tepasi standart bo'yicha 90 bo'ladi. Keyin mana turbalar aka, profillar haqida ham bir qator ma'lumot berib yuboring. Turbalarimiz asosan tepasiga 51 diametrdagi turbalar ishlatiladi. Endi bu gulni terish uchun profil tortganmiz. Bu profilimiz 2.5-2.5li 25li profillar. Endi tumbalarimiz 100 ga 100 bo'ladi. Buni shu holatda yig'amiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz mana bu tomonini ham aka xohlasa tabiga qarabdi endi. Splashni turbodan ham qilib berasiz, xohlasa splashni profildan ham qilib berasiz, to'g'rimi? Endi bu ishlarimizni 10 dan oshiq fasonlari bor. Ha. Bizga telefon qilib so'rasa, o'sha ishlarimizni kataloglarini beramiz. O'zi xohlagan turdagi katalogdagi rasmni ko'rib, bizga zakaz berishlari mumkin. Profilli fasonlarimiz bor, turbalik, palasalik qilib teriladigan fasonlarimiz bor, shu guldonniga. I aynali fasonlari ham bor. Profil dorasiga aynali fason bor. Buni ham bitkiza olamiz. Jigarlar bemalol murojaat qila olasizlar. Akalarimiz aytgandek, o'sha vodiy bo'ylab, yesacha katta bo'yon bo'lsa, poytaxtga ham qarab ketaveramiz. Mana xuddi shunaqa do'stlar, bir xil qilib bu tomonda ham ko'rayotgan bo'lsizlar, daje mana bu yerda ham jigarlar, mana stokalarni ham chotki qilib, bu tomonni ham qilib qo'ydi. Xo'p, aka tovarda yetishmovchilik, anaqa manaqa degan muammolar bo'lmaydimi? Yo'q, bizda u narsa bo'lmaydi. Chunki biz oshig'i bilan abiyomda aniq metrini hisobga olib turib, oshig'i bilan olib kelamiz materialni. Keyin kerakli yana joy chiqib qolishi mumkin-da. O'lchangandan keyin misol 22 metr bu joy bo'ladigan bo'lsa, bundan tashqari yana qilinadigan joy ham chiqib qolishi mumkin o'sha xonadonda qilinadigan ish joyida. Shunga qarab turib 1-2 metr oshig'i bilan olib boramiz. Narxlar haqida ham bir ayting endi obunachilar. Endi narxlari shu sezonda xudo xolasa ancha-ancha skidkalar bilan qilib beramiz. Ko'pchilik qiziqyapti. Mana shu fasonimizni narxi 650 mingdan bitkizyapmiz. Mana shu fasonni narxi 650 mingdan. 650 mingdan. Bo'yi 90, buyog'i 1mi? Ha, bunaqasiga 1 metr holatdagisini 650 mingdan. Tumbalari donasi 600 mingdan. Mana shu tumbalar tillasi ham, mana shu sveti ham bir xilda. Endi katta abiyomdagi joylarga baribir skidkasini qilamiz, kelishib, chiroyli qilib, yo'lida qilib o'rnat beramiz. Biz kanaldan chiqsa ham, xudo xolasa skidkalarini qilib berasiz. Ha, Mahmudjonni kanaldan topib oldim nomeringizni deb aytsa, xudo xolasa yo'lida qilib xizmatni bitkizamiz. Akajonlarim, bemalol ekranda turgan nomerlarga murojaat qilaverasizlar jigarlar. Men Rossiyadaman, Koreyadaman, mana do'stlar Germaniyadaman deb ko'pchilik telefon qiladi, shunaqa akalarimizga ham
uyada umuman xijolat bo'lmanglar. Akalarimiz Telegram orqali hamma qilgan ishini, masalan, siz yuzda ish ketayotgan bo'lsa, kunma-kun do'stlar doklatini tashlab chiroyli qilib ma'lumotlarni berib o'tib ketadi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, jami necha nima dediz? Necha metr dediz bu yerda? 22 metr. Mana shu obyomimiz polni holatda 22 metr chiqdi. Hurmatli vatandoshlar, mana shu obyom polni holatda 22 metr chiqdi. O'zlari polni kelgan, dogovorni qilgan narsalari bilan kelgan osh ovoragarchiliksiz do'stlar 3 kun ichida ana akajonlarim qilib akamiz olib ketibdi. Endi ko'pchilikda qiziq savol tuyuladi. Mana shu tumbalarni ko'rib turib, har bir stokani o'rniga tumba qo'ymasdan, stokani o'zini qo'ysa ham bo'ladimi deb savol berishadi-da. Endi buni varianti bor. Mana shu oddiy stokada tumbalarni o'rniga oddiy stoka qo'yib ham qilsa bo'ladi. Chunki narxlari shunda o'zgarishi mumkin. Arzonlaydi. Arzonlaydi. Kimdir hali tumbani har bittasiga tumba qo'ymasdan oddiy stoka qo'ysak ham bo'ladimi deydi. Oddiy stoka kelgan kichkina sharimiz bor. Sharlar qo'yib turib, cherezadin stokalarga shar qo'yib ishlasak ham bo'ladi bu ishlarimizni. Bo'laveradi akalar. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Yo'qda polni profildan qilaman desa, profildan ham qilib beraverasiz. Polni profildan qilib beraverasiz. Polni turbadan ham qilib beraverasiz. Qila olamiz. O'sha do'stlar, o'zingiz talabiga qarab turib, chiroyli qilib bitkiza olamiz. Nima deydi, kataloglar rasmini polni tashlab berasiz, maslahat qilib cho'tki qilib beramiz. Telegram o'sha nomerimizda kataloglarimiz hammasi bor, so'rasa tashlab beramiz, narxlari bo'yicha ma'lumotni chiroyli qilib tushuntiramiz xudo xolisa. Hurmatli vatandoshlar, murojaat qilasizlar, mana yana bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga. Akalarimiz qisqa muddat ichida do'stlar katta obyomni qilib chiqib ketadi. Aytib o'tgandek, hech qanaqa ovoragarchiliklarsiz, hammasini cho'tki qilib ko'pchilik endi aytadi akalar, plotniymi bu, qattiqmi, qanaqa ekan, nozik emasmiz ekan deganlarga, mana do'stlar ko'rib turibsizlar, anchagina plotni, bo'lmasa sharaq-sharuq bo'lib ketar deganlar. Mana bemalol o'tgan galgi videolarimizda ham ustiga chiqib turib 70 kilo yukni ko'targanini ham ko'rsatganmiz do'stlar. Murojaat qilishlari mumkin, nomerni aytib qo'ying aka. Endi yangi so'ragan xaridorlarga, shu muxlislarga nomer aytamiz. 97-lik 993 8377 nomerlariga bog'lana oladi. Bu nomerda WhatsApp, Telegram ishlaydi pastayanda. WhatsApp bor, Telegram. Rossiyadan, Turkiyadan, Koreyadan bemalol telefon qilsa, aloqaga chiqa olamiz bu payt. Bo'laveradi. Akar shu paytgacha musofir yurganlarda ham ko'rsatganmiz videolarini, u yerda ham ish qilganini jigarlar. Demoqchi bo'lgan, O'zbekistondamisiz, Rossiyadamisiz, boshqa joydamisiz, bemalol akajonlar murojaat qilasizlar, ishlar bitib ketadi. Voyaka oxirida bir narsa deb qo'ying endi obunachilarga, lekin skidkalarini qilib berasiz? Skidkalarga abzatini qilib beramiz. Kelishib, xudo xolosa katta obyomlarda vodiy bo'ylab ham, o'zimiz Andijon bo'ylab ham skidkalarimiz bor. Kelishib, chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Endi obunachilarga aytadigan so'zimiz, bizning xizmatimiz misol pul o'tkazish yo'li bilan ham, naqd pulga ham qilinaveradi. U tomonlarni ham kelishib, maslahat qilib bitkiza olamiz. To'lovlarda agar umuman muammo yo'q, pul o'tkazish, naqd pul yoki do'stlar, o'sha Sberbank kartadan O'zbekiston kartasiga o'tkazib qo'ysanglar ham bo'laveradigan darajada. Bemalol murojaat qilasizlar do'stlar. Hammaga mana shunaqa barierlar, uylar, dahshatlardan solish nasib qilsin. Akam sog' bo'ling. Klasslar bosib qo'yamiz jigarlar, boshqa joyga ham jo'natamiz. Albatta kanalga obuna bo'linglar. Yangiliklar akalar bisyor. Sezon boshlanyapti, sezon. Bosinglar gazini. Mana akalar.